Bu dunyo shu darajada shirinki, hatto daraxt, o'simliklar ham yashashga intiladi. Ko'rib turganingizdek, mana ko'kargan Allohning qudrati, kesilgan daraxt. Mana hech qanaqa yerga ulanmagan, boshqa bo'lmagan, lekin ko'karib turibdi mana. Bahor kelganda, amal kelganda ko'karadi, lekin bu daraxtni kesilganiga 2 oydan oshyapti. 2 oy yoki 1 oy bo'ldi. Xullas, martda kesilgan, martda qor yoqqan-ku. Mana o'shanda bu daraxt yiqilgan, o'shanda kesib tashladik. 2 oydan o'tibdi. Alloh qudrati shu darajada.